Assalomu alaykum do'stlar va kukalar, sizlar YouTube'dagi Uzbuxoro kanalini tomosha qilmoqdasiz. Kanalga obuna bo'lib, bitta like hamda kommentariyada fikringizni qoldirishni unutmang. Bugun 2024-yilning 19-aprel sanasi. Bugungi videoroligimizda kamplik fura narxini ko'rsatib o'tamiz. Unda biz bugungi roligimizni boshladik. Bu ekranda ko'rib turgan fura kamplik sotiladi. DAF XF Euro 6 preseb bilan birgalikda sotiladi. Tigachimiz 2016-yil ishlab chiqarilgan, holat soz holatda ishlab turgan texnika, probeg 900 ming kilometr yurgan. Xo'sh, pritsepimiz ham 2016-yil ishlab chiqarilgan Mega 105 kubalik, balonlari 80% atrofida, ishga tayyor, texnika kamchiligi yo'q. Narxi kamplik ravishda 58 ming dollar deyilyapti. Yana kelishiladigan joyi bor. Xo'sh, to'liq ma'lumot uchun telefon nomerimiz 99 bilan 234 25 20 telefon nomeriga telefon qilib, bu kamplik fura haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu kamplik furamiz Andijon viloyatida. Sizlar bilan Uzbuxoro kanali admini Utkuri bo'ldi. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayr. Reklama xizmati uchun opsiyada Telegram nomerimizni qoldirib o'tamiz. Marhamat.